Bizga konditsioner kerak. Mana sizga ishonchli, narxi ham zo'r, eng asosiysi sinovdan o'tgan konditsioner. Ziegler brendiga tegishli 12 talik konditsioner. DC inverterli bo'ladi. 960% gacha ekonom qiladi. 935 ga tushib ketib, 265 ga ko'tarilib ketgan taqdirda kuyib qolmasdan bir me'yorda ishlab bera oladi. Ichida teni mavjud. Bu isitish tizimini yana ham mukammallashtirilgan versiyasi. Motori GMCC Toshiba японский motor. Bu boshqa modellarga nisbatan katta fen va katta motor bo'lib ishlab chiqarilgan. Bu sizga yana ham kattaroq kvadratni muzlatib isitib berishga yaxshi yechim bo'ladi. Eng qiziq tarafi narxi $315. Hamyonbobligi aynan shunday. Agar siz brend uchun qolgan mahsulotni oladigan bo'lsangiz, bundan ko'p ishlab bermaydi, bundan sifatli ishlab bermaydi. Faqat brendini aniqligining hisobiga qo'shimcha pul to'laysiz. Mahsulot uchun 3 yil bepul servisning kafolati bor, bu 12 ta viloyatda mavjud. Motor uchun 10 yil kafolatga ega. $315 bu konditsionerni bepul O'zbekiston bo'yicha доставка si bilan xarid qilmoqchi bo'lsangiz, pastda nomerlar yozib qoldirganmiz, bemalol telefon qilib buyurtma bersangiz bo'ladi.